ichki ishlar organlari tizimida ekspert kriminalistika xizmatining o'rni katta. Sodir etilgan jinoyatni issiq izida fosh etish hamda jinoyatga aloqador dalillarni to'plash va isbotlashda mohir ekspertlarning bilim va tajribasi hamisha asqotadi. Ekspert kriminalistika chi ma'noda jinoyat haqiqati va adolatini ta'minlash yo'lida birinchi va eng zarur qadam tashlaydigan soha. Bu yerda barmoq izlaridan tortib olingan qon tahlillarigacha barchasi tekshiruvdan o'tkazilib, haqiqat izidan boriladi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika bo'limida barcha imkoniyatlar yaratilgan bo'lib, ballistika laboratoriyasi faoliyati yo'lga qo'yilgan. Yana bir yangilik, kuni kecha bo'lim uchun Ford Transit 460 rusumli jihozlangan Mobil kriminalistik laboratoriyasi ham keltirildi. Ushbu mobil kriminalistika laboratoriyasining qulayligi shundaki, unda ekspertlar hodisa va voqea joyining o'zida olingan daliliy ashyolar bilan tadqiqotlar o'tkazishlari mumkin. Ekspertlar xizmat jarayonida mana shunday holatlarga duch keladilar. Yangi keltirilgan mobil kriminalistik laboratoriya har qanday hudud va sharoitdan qat'iy nazar voqea joyida zaruratga qarab daktiloskopiya, trasologiya tadqiqotlarini o'tkazishlariga imkoniyat yaratdi. Shaxsni avtomatlashtirilgan identifikatsiya qilish dasturi esa noma'lum shaxslarning anketa ma'lumotlari asosida uning shaxsini tez fursatda aniqlab beradi. Laboratoriyada tenokrilat kamerasi mavjud. U yog'li, notekis narsa va buyumlar ustida qoldirilgan barmoq izlarini aniqlashga ixtisoslashtirilgan mobil laboratoriya professional uchuvchisiz uchish apparatlari bilan jihozlangan. Ushbu dronlar yordamida voqea va hodisa ishtirokchilarining shaxsini uzoq masofadan turib aniqlash mumkin. Tungi vaqtda hodisa voqea joylarini yoritish moslamalari bilan jihozlanganligi esa xodimlar ishlashini yanada qulaylashtirdi. Xulosa sifatida aytish mumkinki, bunday zamonaviy raqamli texnologiyalarning amaliyotga tatbiq etilishi, ayniqsa yangi mobil kriminalistika laboratoriyasi xodimlarining ish samaradorligini oshirib, jinoyatlarni ochishda qator qulayliklar yaratdi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasining ilmiy texnik salohiyatini oshirish bo'yicha doimiy izlanishlar olib borilmoqda. Natijada shaxsning ayblilik masalasi fan texnika imkoniyatlaridan keng foydalangan holda ilmiy asoslangan ekspertiza xulosalari bilan amalga oshirilmoqda.